Aziz do'stlar, Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi yana efirda. Studiyada men, Odil Ro'zaliyev. Bugungi voqealar tafsiloti bilan tanishing. AQShdagi ayrim kollej va universitetlarda Falastinga xayrixoh namoyishlar boshlanganidan bir necha hafta o'tib, prezident Jo Bayden norozilik demokratiyaning muhim qismi ekanini aytgan holda tartibsizlikka berilmaslik kerakligini eslatdi. Bilvosita muammolarga munosabat bildirish uchun tinch namoyish qilish amerikaliklar uchun ajoyib an'anadir. Ammo biz qonunsiz mamlakat emasmiz, madaniyatli jamiyatmiz, tartib ustun bo'lishi kerak, dedi u. Bayden respublikachilarni tartibsizlikdan saylov kampaniyasi uchun foydalanayotganlikda aybladi. Shunaqa paytlarda hamisha siyosiy ochko to'plashga oshiqadigan odamlar bo'ladi. Ammo hozir siyosiy o'yinlar mavridi emas, aniqlik mavrididir, dedi prezident. Respublikachi qonunchilar Baydenni qonunsizlik va antisemitizmga ko'z yumayotganlikda ayblayapti. Prezidentning so'zlovchilari emas, uning o'zi adovatga to'la kichik g'azolarni qachon qoralaydi? Prezident Bayden universitetlarimizda Hamasga hamdard talabalarni qoralab, isroilliklar omon qolish uchun adolatli urush olib borayotganini ikkilanmasdan aytishi kerak, deydi respublikachi senator Tom Cotton. Namoyishlar noyabrda bo'ladigan prezident saylovidan oldin Bayden uchun bosh og'riq bo'layotgani aytiladi. Odatda demokratlarga ovoz beradigan yoshlar, progressiv demokratlar, arablar va amerikalik musulmonlar politsiyaning namoyishlarni bostirayotganidan va Baydenning Isroilga qat'iy xayrixoh ligidan norozi. Muammo o'z-o'zidan tez hal bo'lib ketmaydi, ammo otash kesim, boshqa narsalar bu ishda yordam berishi mumkin. Sulh qachon bo'ladi yoki G'azodagi hozirgi urush saylovgacha cho'ziladimi? Shunday bo'lgan taqdirda o'ylaymanki, bu prezident Baydenga o'ta qimmatga tushadi, deydi Virginia universiteti professori Larry Sabato. Baydenning saylovdagi raqibi, sobiq prezident Donald Tramp, Baydenning hozirgi yondashuvini tanqid qilarkan, universitetlarda namoyishlarning politsiya tomonidan tarqatilishini olqishladi. Politsiya kelib, ishni 2 soatda bitirdi. Ajoyib tomosha bo'ldi, dedi Tramp. 18 apreldan beri politsiya, kollej va universitetlarda 1800dan ziyod odamni hibsga olgan. Falastinga xayrixoh namoyishlar Avstraliyaning Sidney universitetida ham o'tgan haftadan beri o'tkazilmoqda. Unda yuzlab odam qatnashyapti. G'azodagi qatlomga sherik bo'lishdan bosh tortayotgan millionlab odamlardan iborat talaba harakati dunyo bo'ylab shakllanayotgani muhimdir, deydi Talabalar Falastin uchun guruhining asoschisi Shovan Xattaray. Sidney universiteti ma'muriyati tartibsizlik va zo'ravonlik bo'lmasa, namoyishlarni man qilmoqchi emas. Kanadaning Toronto universitetida namoyish qilayotgan Erin Maki ismli qizning aytishicha, Isroil hujumlari natijasida G'azodagi 12 ta universitetning barchasi vayron bo'lgan, ko'plab oilalar nobud bo'lgan. Men bu yili bitiryapman. Bundan juda xursandman. Ammo G'azoda o'qishini bitira olmayotgan minglab talaba bor. Ular bitiruvni nishonlay olmaydi, chunki yaqinlari o'ldirilgan, deydi u. Kanadalik bu talabalar universitet ulardan o'qish uchun pulni olib, Isroilni qo'llab-quvvatlayotgan kompaniyalarga sarmoya qilayotganini qoralayapti. Bu o'rtada Turkiya hukumati G'azoda sulh bo'lmaguncha va sektorga gumanitar yordam to'siqsiz kira boshlamaguncha Isroil bilan 7 milliard dollarga teng savdo tiklanmasligini ma'lum qildi. Turkiya savdo vaziri Umar Bolat G'azoda ahvol yomonlashayotganini, Isroil murosa qilishni istamayotganini aytadi. Turkiya Isroil bilan savdoni to'xtatgan ilk yirik mamlakat bo'ldi. Isroil tashqi ishlar vaziri Isroil Katz Anqara qarorini tanqid qilarkan, prezident Rajab Toyib Erdo'g'onni xalqaro savdo shartnomalarini buzuvchi diktator deb atadi. Erdo'g'on juma namozidan so'ng Isroil bilan savdo to'xtatilganini izohladi. Isroilga chalishuv.
G'arb butunlay Isroil foydasiga harakat qilyapti. Amerikadan boshlab, ular berayotgan pullar Falastinning g'arib, kambag'al va nochor xalqini Isroil bombalari qarshisida o'limga mahkum etmoqda. Jim qarab tura olmadik va chora ko'rishga majbur bo'ldik, dedi u. Turkiyaning Isroilga eksporti 5.4 milliard, Isroildan importi esa 1.6 milliard dollarga teng ekani aytiladi. Isroil Turkiyadan po'lat, avtomobillar, plastmassa, elektron jihozlar, texnika sotib oladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Isroil Rafahga qo'shin kiritsa, jiddiy gumanitar ofat yuzaga kelishi mumkinligi haqida ogohlantiryapti. Hujum boshlansa, Rafahda jon saqlayotgan 100 minglab odam o'limga mahkum bo'ladi. Tinch aholi qiriladi. Sektor bo'ylab barcha gumanitar ishlarga katta zarba bo'ladi. Chunki gumanitar yukning katta qismi hozir Rafah orqali o'tmoqda, deydi BMTning gumanitar ishlar bo'yicha muvofiqlashtiruvchisining matbuot kotibi Jens Larke. AQSh davlat kotibi Antony Blinken shu hafta Isroilda bo'lganida bosh vazir Benjamin Netanyaxuni Rafahga qo'shin kiritish rejasidan voz kechishga ko'ndirishga urindi. Rafahda tinch aholi xavfsizligini ta'minlovchi samarali reja bo'lmasa, u yerda yirik harbiy amaliyot o'tkazilishiga qarshimiz va biz bunday rejani ko'rganimiz yo'q. Shu bilan birga nazarimizda Hamas bilan davom etayotgan muammoni Rafahda yirik harbiy amaliyot o'tkazmasdan hal qilishga imkon beruvchi yaxshiroq yo'llar bor, dedi u. Netanyahu Hamasning Rafahdagi 4 batalyonini yo'q qilish va harakatning G'azodagi rahbari Yahyo Sinvarni topish uchun shaharga armiyani kiritish kerakligini ta'kidlab keladi. Biden Isroil Misr bilan chegarada joylashgan va Hamasning so'nggi boshpanasi bo'lgan Rafah shahriga kirishi mumkin emas demoqda. Ammo bu Hamasni garovdagilarni ozod etishga ko'ndirishning yagona yo'li, deydi Isroildagi Bar Ilan universitetidan Eitan Gilboa. Isroil va Hamas otash kesimga kelishsa, Isroil va Saudiya Arabistoni o'rtasida diplomatik aloqa o'rnatilishi mumkinligi aytilmoqda. Blinken mintaqaga safari chog'ida bu ikki davlat rahbarlari bilan shu haqda ham gaplashgan. Isroil va Saudiya Arabistoni aloqalari yaxshilansa, Yaqin Sharq katta o'zgarishlarga yuz tutishi mumkin. Bu Amerikaning mintaqa barqarorligiga intilayotgan ittifoqchilarini kuchaytiradi. Amerika va bu mamlakatlar dushman deb bilgan Eron va uning ittifoqchilarini zaiflashtiradi, deydi Bar Ilan universitetining yana bir mutaxassisi Jonathan Reingold. Riyod Isroil bilan diplomatik aloqa o'rnatsa, Qo'shma Shtatlar qirollik bilan mudofaa bitimi imzolashni va'da qilmoqda. Shunda, deydi ba'zilar, G'azoda sulhga kelishishga hojat ham qolmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Isroil hujumlarida G'azodagi uy va imoratlarning 72% vayron bo'lganini, sektorni tiklashga 15 yilcha vaqt ketishini bildirdi. AQShda Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Donald Tramp saylovda g'alaba qozonsa, Oq uyda faoliyatining birinchi kuniyoq ayrim musulmon mamlakatlar fuqarolarining AQShga kirishiga taqiqni qayta joriy etishga so'z berdi. 2016 yil saylov kampaniyasi paytida Donald Tramp terrorchilar AQShga kirmasligi uchun immigratsiya tizimini isloh qilishga va'da bergan edi. Radikal islomiy terrorchilarni mamlakatimizga 100% yaqinlatmaymiz, boshqa ilojimiz yo'q, degan edi Tramp. Oq uyda ish boshlashi bilan Tramp aholisining aksariyati musulmon bo'lgan 7 ta mamlakat fuqarosiga AQShga kirishni taqiqlab qo'ydi. Uning o'sha farmoni ko'plab namoyishlar va huquqiy tortishuvlarga sabab bo'lgan. Agar kimdandir tahdid taralayotgan bo'lsa, har bir tahdid alohida holda tergov qilinishi kerak. Biror guruh yoki dinni boshqasidan xavfliroq deb faraz qilmasligimiz kerak, degan edi Amerika fuqarolik erkinliklari ittifoqi Qudan Li Gelernd. Tramp farmoniga qarshi da'vo hatto Oliy sudgacha borgan. Aksariyati konservativ sudyalardan tashkil topgan sud Tramp buyurgan taqiqni qonuniy deb topgan. Qattiq turishimiz, xavfsizligimizni o'ylashimiz kerak, degan edi Tramp. 2020 yil saylov kampaniyasi paytida Joe Biden sayohatga taqiqni bekor qilishga va'da bergan.
Musulmonlarga nisbatan adovat va kamsitishlarni, sayohatlarga taqiqni qonuniylashtiruvchi prezidentni qabul qilishingiz shart emas, degan edi Biden. Oq uyda ish boshlashi bilan Biden Trump farmonini bekor qildi. Shundan 4 yil o'tib, Viskonsin shtatida saylovchilari bilan uchrashuv paytida Trump yaqin sharqdagi voqealar sayohatga taqiqni tiklash kerakligiga uni ishontirganini aytdi. Bizga AQShda jihodning keragi yo'q. Bir paytlar buyuk bo'lgan shaharlarimizning terrorizm o'chog'iga aylanishini istamaymiz. Prezidentligimning birinchi kuniyoq sayohatga taqiqni tiklayman. Qochqinlarni qabul qilishni to'xtataman. Terrorchilarni oldingiday yurtimizdan uzoq tutaman, dedi Tramp. Biden saylovda yana eski raqibi bilan yuzlashadi. Saylov kampaniyasi paytida u muhojirlarning Amerika taraqqiyotiga hissasini urg'uladi. Saylov uchun pul ajratayotgan homiylari bilan uchrashuv paytida ksenofobiyaga berilgan mamlakatlarning ishi yurishmasligini aytdi. Muhojirlar bizga kuch beradi, chunki bizga bu yerda bo'lishni va hissa qo'shishni xohlaydigan ishchilar kelyapti, dedi Biden. Ommaviy so'rov natijalaridan ma'lum bo'lishicha, immigratsiya va inflyatsiya saylovchilar uchun jiddiy mavzulardir. Azizlar, bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi lavha edi. Sizlar bilan kelgusida ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Studiyada Odil Ro'zaliyev bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti. Yaxshi kayfiyat sizga hamisha hamroh bo'lsin. AQSh poytaxtidan men Shohruh Hamroh. Salom. Sizlar bilan men Dilshod Asadullayev.